Assalomu alaykum quvalilar. Roparosa bir yil oldin sentrning qoq markaziga 4 etajli uy tusharkanda video qilgandim. Mana bir yil o'tib bino qad ko'tardi. Qurilish davom etyapti. To'liq bitsa yana bir bor video qilib yuklayman. Quva TV'ni kuzatishda davom etinglar. Yangiliklarda o'zgarishlarni qo'yib boramiz xudo xolasa. Quvamiz rivojlanyapti do'stlar. Quvamizga ko'z tegmasin.